Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva sigir ishqibozlari. Mana bugun haftaning bugun dushanba kuni, bugun 15 may 2023 yil. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Varashli mahallasidamiz. Abu Bakir akamizning xonadonlaridamiz. Akalar, bugun yudesimizda 5 bosh sog'in sigirlar bor. O'zimizning mesli sigirlardan, rossiyskilardan bor. Va ikkita bolali sigirlardan bor. Bittasi o'zining radno, ikkinchisi qo'shilgan, lekin egizaydan ham battar urgani bo'lgan. Mana shular chiroyli syomka qilib beramiz. Pullari o'ta yengillaridan aka, ro'zg'or boblaridan, xudo xolasa. Puli arzondan chiqaring deganlarga, pulpana puli yengil, xudo xolasa. Olgan odam bir o'tgan safar ham chiqargan, mana yengil-yengil berishdi, bular ham yengil-yengil sotiladi. O'sha o'rni suv qo'shilgan yalayapti. Yalayotgan qo'shilganmi? Mana shuni qo'shilgan. Akalar aytilgan narxidan kami bor, aytilgan narxda sotilmaydi. Bemalol narxni qilib olaverasizlar. Garantiyasiz 1 hafta yeb ichishiga. Dastavkasi vodiy bo'ylab bepul. 2 ta 3 ta olsangiz Toshkent, Samarqandga yetkazib beriladi. Hozir bular narxlarini yetalab, ozgina-ozginadan yuvoshliklarini ko'rsatib beramiz. Sog'ib bemalol kelaverasizlar, xudo xolasa. Lokatsiya tashlab berishadi. Shu Farg'ona, Qo'shtepa tumani, Varashli mahallasiga kelaverasizlar. Ishlarni mana shu ochib beraymi, hayotim shunday buruvlar. Hozir yetalab chiqqan tashqariga. Yetalab chiqib, o'shanda ochib beraverasiz. Yo'q, ochib ham beraveraman hozir. Ochib beraveray, buruvlarlik. Bo'laveradi. Nechinchi tug'ish bu sigir? Uchinchi bolasi. Novvos ekan-a bolasi, ha? Novvos. Uchinchi tug'ilish o'zimiz rossiyalik birodarlardan ekan. 8 ta. 8 ta to'ldiribdi, rasa. Bo'lcha. Bu ikkinchisi, bu ham qo'shma omali. Bu ham qo'shgan. Ha, lekin o'rgatdi bo'ldi. Indamaydi, sodir. Degan yo'q, mana. 8 tani to'ldiryapti ekan. Akalar qo'shma ekan, lekin urgani bo'lib turadi. Buzaydi ham qarang, bitta. Aytib sotgan yaxshi-da, mana o'zini bolasi desa ham bo'ladi, lekin yolg'on gapirishim kerak emas. Qo'shma ekan, xonajincha qo'shib qo'ydi. 10 litr sut beryapti. Ha? Nechinchi oladi aka? Bo'ldi, gap yo'q. Kuragi to'ldiribdi bu kelasi ham, lekin bosgan yo'q. 3-chi sigirimiz. Bolasi nima buni? Buniki xonajim, 3-chi bolasi mana. 8 kuni endi chiqaryapti. Endi chiqaryapti aka 8. O'zini bolasi ha bu, ha? O'zini bolasi, bu radnoy aytib, qanaqasini aytiladi. Bir radnoy ekan, o'zini bolasi. 3-chi bolasi. Bu 2-chi bolasi. Bu qami? Bolasi novos buniki. Bolasi novoscha. Mana. 6 ta to'ldiribdi bu. Anonisi buzaycha mana. Bu birinchi tug'ishmi bu? Bu birinchisi. Birinchi tug'ish. O'zining bolasi xunajin ekan, ha? Ha, o'zining bolasi ko'rsizlar-ya, lekin. Ha. Ana, buzaycha. Yo'q, mabtal ishlarni, ha? Yuvosh deyman, aka. Mana o'zining bolasi xunajin qashqa. Ha. Bu novosmi yoki qo'shilgan xunajin ham? Yo'q, xunajin. Bu ham xunajin. Ikkalasi ham xunajin. Bu ham xunajin. O'ziniki mana qora qashqa, o'zining radnoy, bu qo'shilgan, lekin ukalasini vobshe ajratmaydigan, yaxshi qaraydigan. Qancha sut beryapti bu? Hozir 7 tadan sog'ildi, 4 litr 5 litr sog'ilib, keyin qo'yib yuborilyapti. Ha, 4 litr 5 litr sog'ilyapti, keyin qo'yib yuborilyapti. Qani ma kechmaydimi? Bo'ldi. Qani bitta olib chiqib yetalar, hozir bir bularni xarakterikasini, narxini aytamiz akalar, bemalol kelsa. Garantiyasi 1 hafta bor. O'zimizning mesli sigirlar akalar, o'sha vodiyning sigirlari. Onasi nima so'raganlar, sut kelgan. Borasi buqacha so'raganlar. Birinchisini ko'rsatganingizmi bu? Ha, birinchi. 3-chi bolasi aka. 3-chi bolasi. Bolasi novvoscha ekan. Sutga deganlarga akalar. Yelalar ham zo'r aka. Yelalar ham katta-katta. Yuvoshlarni ko'rsatib beramiz aka. Oxirigacha bular sog'maymiz. Oxirigacha sog'sak vaqt juda ko'p ketadi. Kelib bemalol ko'rib yoki molni yuzga olganini sog'ib ko'rib olamiz. Oxirigacha sog'irman, prosta o'zim ham qiynalib qolaman. Ha, akamiz yordamchisi bugun ishlab bo'lar ekan, o'zlar ekan. Qiynalib, uyda ustalar ham bo'lar ekan. Aka, nechta sutga narx qancha? Yaxshi bo'lsa 20 dan ortiq beradi. Hozir 15 dan ortiq sog'iryapti. 15 dan ortiq sog'yapsiz. Lekin eti pastroq, semirsa sut ko'payadi buni. Jinni qara o'sib qolgan mol ekan, lekin 10 kun endi bo'ladi. Qarang bolam. Bolasiga 10 kun bo'lar ekan endi, xudo xolasa. Sutni endi 15 taga beraverasiz hozir holatiga. Qancha narxi? Buni 21 million ham bor. 21 million ham bor. Aybi yo'q, ha? Yo'q, aybi yo'q. Xato nuqsonlari yo'q, ha, baqa yetini. Ayb xato nuqsoni yo'q. 21 million so'm ham bor ekan, akalar. 21 million kami bor. 15 litr suga, lekin juda suyakli mol. Faqat ozgina qarovsiz qolgan ekanda jonivor. Ammo yeyishiga javob aks turishiga. Ayib bo'lsa qaytarib olaverasiz, ha? Xavotir bo'lmang, aka. Yuvosh, cho'li bo'lsa aka bizga. Bo'ldi, gap yo'q. 21 kunlik bo'lsa. 21 kunlik. Qo'shilgandingiz buni, ha? Akalar, ikkinchi sigirimiz to'qol variantidan, o'zimiz ola qora sigirlardan. Bolasi qo'shilgan, 21 kunlik, xunajinchi ekan. Emizoradi. Buman siz suzib tepmayaptimi? Tanlamayaptimi bolani? Nechinchi tug'ish dedingizmi? 2 mida? 2-chi bolasi. 2-chi bolasini tuqqan, bu o'ziniki emas, qo'shilgan. Nechta sutga berasiz buni? Buni 10 litrga beraman, aka. 10 litrga. Ertalab kechkisi 10 litr. Ertalabki kechkisi bo'lib 10 litr sutga berilaver ekan. Narxi qancha buni, Abu Bakir aka? Buni narxi 16 million ekan. 16 kami bor. Bolasi xunajincha 2-chi tug'ish akalar, qo'shma. 16 million so'm kami bor. Oldi ham jasadini qarang. Bolamiz suyagimiz bor ekan bu, katta mol ekan.
Qo'ylar 150 atrofida. Ishlari butun bosmagan, to'ldirgan hammasini. Qo'shilgan, uchirgan yo'q, emizyapti, o'rgat. Endi bol to'g'risini aytyapsiz, mana qo'shilgan, o'zini bolasi qo'shilgan, emizyapti mana akalar. 16 kan bor. Shunda turibdi aka. Ha. 10 litr 3 telindan sog'lay, bittasi qo'yib berlar bolasi. Bittasi qo'yib berilyapti. Nuqsoni yo'q, xudo xolasa. Bo'ldi, gap. Bemasa, epi bu stan olaveramiz aka. 3-chi sigirimiz akalar. 3-chi bolasi ha bu, ha? 3-chi bolasi. Ana. 3-chi bolasi. Bolasi nima edi? Bolasi 10-chi. Bolasi 10-chi. Bu 4 kun endi bo'ldi aka. O'zining radnoy bolasi 4 kun endi bo'pti. Suti nechta buni, Abubakir aka? 12 litr, 10 litrga beraveraman aka. Aqa padarga. Aqa padarga. 10 litrga yetalab ketishsak, ha? Jo'natamman 10 litr. 10 litrga garantiya ekan akalar. Mana 3-chi tug'ish bolasi xunajincha 4 kunlik bo'pti. Endi aryapti hali. Endi og'izdan ha? Aybi yo'q, tepmaydi, suzmaydi. Endi mangisini bo'lib qoldi, xolos. Mana abi tur. Bo'ldi, atindanga yuqori sotib ko'rsatib beraman. Endi mangisi shu. Gap yo'q. Qancha buni narxi? Buni aka yaqinroq 15.5 ga bor. 15.5 million kam bor. Agar juda qorilni sigir ekan, xudo xolosa sut yaxshi beradi mana shu mol. Qarov yaxshi bo'lsa 15.5 million so'm kam bor. Telefon qilib so'rab olaversa 3-chi tug'ish. Kuraylarni rasada to'ldirgan. Ha, 3-chi tug'ish, ha? Ha, ana, qachon? 3-chi tug'ish bolasi xunajincha. Yuvosh aka. 12 ta beryapti degan 10 litrga bir kunlik ertalabkisi, kechkisi bo'lib 10 litrga berishaveradi. Ola qora sigir o'zimiz messin sigirlardan. Hozir sog'ilib yuvoshlarni ko'rsatamiz, kelib ko'rib olaveradi. 4-chi sigirimiz akalar, 2-chi tug'ish bolasi buqacha variantidan, qop qora variantidan. Mana bolasi ham o'ta qora ekan jonivor. Nechi yillik bo'ldi bu? Bu aka 4 kunlik, 5-chi kun. 4, 5-chi kun bugun. 5-chi kun 2-chi tug'ish, ha? Nechta sut beryapti? Bu 8 ta beryapti. 8 litr sut beryapti. Yengil 8 litrga beraveramiz. 7 ta 8 ta. Lekin yengil 7 ta 8 ta beriladi. 10 litr beryapti. Endi ichi kamaytir aytaveraman. Ha, kamroq aytaveraman. Olgan odam shu sutiga ishonib olasin. Aka qozog'ida qaraydi, aka. Qozog'ida qaray deding. Gap yo'q. Qancha narxi buni, Abubakir aka? Buni 13.5 kam bor, aka. 13.5 million kam bor. Akalar 7 ta 8 ta sutga 2-chi tug'ish bolasi bu qancha? Dastavkasi bepul aka, olib beraman, kelishilgan hozir. Qanchaga soldi deb obo berasiz? Ha, dastavkasichilar. Vodiy bo'ylab. Beramiz, endi uni aytganimizga bermaysizmi? To'g'ri. 13.5 million so'm kami ham bor akalar. Qanchaga kelishib baraka qilsangiz, vodiy bo'ylab tekinga yetkazib ham berishadi. Sutlari 7 ta 8 ta. O'zimizning joylari. Sotib olib ko'rsatib beramiz. Bo'ldi aka, gap yo'q. Bolasi bu. Kenja toy chiqdi akalar, mana. Egizak desangiz ham ishonaveradi lekin. Lekin qo'shilgan bu, yolg'on gapirish kerak yo'q. Egizak deb ham sotishyaptilar bu aka. Lekin bittasi qo'shilgan ekan. Yalayapti mana uni. Ha, o'zini bolasidan ko'ra qo'shilganda ko'proq nima qilgan. Mana akalar, ikkalasi ham xunajincha. Enasi ham xunajin, pashta kuragini umuman buzmagan. Ishta xunajin oladi. 4 litr sog'ib olishyapti ekan. Ertalabda qolganini kechgacha emiyapti ekan ikkalasi. Ertalab bitta idirib turib 4 litr sog'ib olishar ekan. Ha, o'zini oladi. Qolganini umuman sog'ib qo'ygan yo'q, ikkalasi ham qo'yib beryapti ekan. Qo'yib yuboraman, ichib o'tmaydi, dimlangan yo'q. Bitta mangni sog'olmasin. Ha, agar dimlangan ichib o'tib ketarding. Qo'yib yubormasdim. Ve salomat bo'ling. Mana aka dimlangan yo'q deyapti. Aka dimlangan bo'lsa issiqda suti aynib, yemgandan keyin ichib o'tib o'ladi bular. Shuning uchun mana dimlanmagan. Boricha. Qancha berasiz, Abubakir aka? Buni 13.5 million kami bor aka. Uchalasini. Uchov shunday. 13.5 million kami bor. Shu berasiz. Bozor olamidan esa yengil qilib berasiz? Ha. Akalar mana olsangiz 3 ta xonajon olasiz. 13 million 500 ming so'm kami bor. Dastavkasi bepul vodiy bo'ylab. Agar yoniga yana bitta sigir qo'shib olsangiz Toshkentgacha olib berasiz, ha? Toshkentgacha ham bepul olib beriladi. Tavsiya qilaman akalar. Bellakinga 3 ta sigir bo'ladi. Uchalasi ham qochadigan bo'ladi. Sog'mayapti, ko'rsatib beraman mana. Aka mana, aka mana. O'limga sog'ib ko'rsatib beraman aka. Bo'ldi, gap yo'q. Mol aytib turibdi aka, shunday bo'lsa. Dimlangan yo'q, qo'yib yuboraman aka. Gap yo'q. Akalar 13.5 million kam bor, yaxshi narx aytishdi. Tavsiya qilaman, olinglar. Molni sonini ko'paytiraman degan akalarga tavsiya qilinadi. O'zlari ham pachaq bastlar endi. Bozlar yaxshi ekan mollari. Ham kurak buzmayapti hali. Bu hali kurak bo'lsa yana kattaroq yenasi. Yaxshi narx bo'ldi, tavsiya qilaman, olinglar akalar. Juplab sigir bo'lsa, Toshkentgacha bepul aka, olib beraman. Ikkita bo'lsa Toshkentgacha bepul. Gap yo'q. Ikkita bo'lsa Buxoroga ham aka. Ikkita bo'lsa Buxoroga ham. Akalar, bularni endi mana hozir ozgina-ozgina sog'ib ko'rsatib berishadi. Bu endi egizakni qo'yavering, yemavering dedik. Emishyapti mana. Agar mollarni dimlangan deyishadi, molga tushunganlar biladi, dimlangan nima degani deyishadi. Dimlangan degani sutni sog'imasdan kechki payt ham sog'imaydi. Ertalabgacha ham sog'imasdan bizga o'xshaganlar chaqirib suyamga qildirib, o'shani dimlab chiqaradi. O'shani dimlangan deydi. Demak, hamma har xil chiqaradi. Endi mana odam dimlab chiqardi deya olmaymiz. Mana dimlangan sigirda agar manaqa yemissiz, ichaynida sut bolasini ichib o'tib ketadi, nobud bo'lib qolishi ham mumkin. Yangi buzoqcha bo'lsa o'ladi. To'g'rimi, Abubakir aka? Ha, ichib ketdi-da aynaydi. Yo'q, bo'lmaydi aka. Ha, dimlangan yo'q, o'shaning uchun hammasini qo'yib yuboryapti. Jinni-jinnidan sog'ib ko'rsatib berishadi, ko'rib olasizlar akalar. Xudo xolasa.
Lekin mollar narxini yaxshi aytishdi, kami bor deshdi. Endi aytilgan narxga olmaysiz baribir. Men bular so'rab olaverasiz, tushib berishadi. Kami bor, xudo xolasa. Barobar aytilmaydi-yu, kami bor aka. Bo'ldi. Oy kelasi mazza qildi. Kim olsa ham buni uyga o'sha qatiqqa 1-2 litr sog'ib turib İnasını yaxşılab töygizib bolalarni qo'yib beraverish kerak. Endi bo'zaychayu, aka. Ha, kurak bizmayaptimi haqiqatan. Endi olalarini ochibdi. 3ta sigir bor, ya'ni ikkinchisini tug'ishiga 2 kurak to'ldirar ekanda bu sigir. Akala mana. Yidirib, ozgina-ozginadan qo'l tegizib berishadi. Kelib sutni ko'rib olaverasizlar. Sizlarga garantiya. Sizlar ham o'zi 20 ta beradi, 15 ta beradi deyishgan yo'q mana. Borini 8 ta, 10 ta, 12 ta bo'ldi mana bu yerda. 4 kunlik, 5-chi kunmi? 4 kunlik, 5-chi kun. Hali kim deyman mana qara, qurigan yo'q. To'g'ri, bo'ldi. Hali 20 ta beradi deb u nima qilingan ham borini aytadi. 7 ta, 8 ta, 10 ta, 12 ta sut beradi deyishadi mana. Ke mana endi va ana qilolmayman men hammasini aka mana. Bo'ldi aka, o'zi qovoq ham isib ketdi. Ozgina qo'l tegizib bersangiz bo'ldi. Yuvoshligini ko'rsak bo'ldi o'zi. Motorni qarang. Qovoqlarni ko'rib o'ylang mana. Mana. Dambas. Har bittasini sog'ib, pavoza-pavoza qilib sog'iganingizdan bittasiga 10 minutdan kelsa 1 soat 50 minut vaqt ketib qoladi. Akamiz o'zlari. 2 kishi bo'lganda 20 minutda sog'ib qo'yadi. Hammasini tushargan kelar. Mana. Obunachilar telefonga yengil qilib beraveringlar. Abubakir aka. Sizdan bo'lsa bemalol aka yengil mana. Bo'ldi. Xo'p. Bo'ldi, gap yo'q aka. Bir bosh faqir to'ldiradi, hozir sovuq qaraydi. Bo'ldi, tushundim aka, tushundim uni. Yana o'p qoladi. Vaqtincha havo ham issiq, uni sizga akamizni uyida ustara bor ekan. Tunuka fon qoqishyapti ekan. Ustalar ham Abidga nima qilyapti hozir? Mana. Tuk. Janavar. Ashinasini qiyib berdi. Yo'q, yerini tishlab qo'yibdi. Men oyinda ko'rsatib qo'yay. Çilap koyup yiyeceğim. Neyse neyse, nagiler neyse durun. Koşul gen bunu bolası akiler. Bolası kuna cince. Koşul gen. Eyt satılı yaptı bana. Tokol akende bu tokol. Çiberim ben de yaptı yine. Çilengen halatı sakılı yaptı akiler yine. Yere halatı. Ana, hake. Ana, gör öyle. Ana turu. Yara holatida sog'ilgan ham yuvosh ekan jonivor, jonivor, joning sog' bo'ldi. Bu tuman jasi professional emas, sog'ish. Bu yangi professional emas. Ana. Bo'ldi aka. Yap yo'q. Bo'ldi, to'talasan zo'r chiqadi. Ana. Ana. Ana, tepgandim, mana tepib ko'raldim. Bundan sog'ib qo'yganim, o'rgatib qo'yilgan yo'q. To'g'ri. Ashni baylanadi, yonda turadi bola. Yara holatidan jonivor. Ana. Ne mas pasır tutup oynayayım bunu. Yenge sütü yaptı da onu karamel koptu ise. O çişlap koyup da bolası canı var. Bu kirası meza kıldı legin. Kirası meza kıldı. Canı var. İkirası bir kıl egen. Yani boyları bir kıl egen. Otmaz uğradı ise buru var yine koşulgen de. Koşulgen. Yani. Doğrusu ne etse doğru yani. Yolun yapılır mı? Ben buldum ki boyda kılası. Koşulgen egen. Başta etti bana. Bittes koşulgen. Bunu yem koşulgen. Ya koşulgen egen. 10 litre yengil sog'ilyapti, 3 tasi. 10 litre yengil sog'ilyapti. Bitta elini qo'yib beryapti, bora. Bo'ldi. Mana buni ham yedirib berishar ekanlar hozir. Janovor yerlar yumshoq oyog'idan baraka topadi aka. Mana bu ham boshlandi aka. Chovvoz zo'r ekan-a buni ham, ha? Mana. Bunisi ham chaynab ketdi, qarang. Aşından turp canavar ya. Ha, yani yine çilap koydu ya. Yendi yine. Yendi iyi vardı. Aşı çayını yerine diye durdu. Ha. Çile tepme yaptı. Yani bu maksat yuvarlayın kucatı bir işte uzağa daha gelir ya. Tört elastadan bir kılda çöğer ya bana. Kuzlar ya yapşı. Yuvas sigir eken canım hakikaten ha? Ya bir yok. Prosta hemen soğalım ben de oldu. Valla. Ekele tavsiye kılayım ben. Özümüzü mesin sigirlerden olamam da yürüyen. Pulu yengil rap. Giloslar, özüm bir veçi böyle satış başlarını pulu yapıp koyamam da gelirler. Ekele yengil bana. Bu bağlar demir oluyor mu onlar? Ha, bakka kalkıp koysaydın. Yürüdü gen. Bir de orta değil mi? Özümüzün değil mi? Maşi
Bundan borsa siz yaxshi qarasiz, semirsiz semiradigan ozmaydi. Xudo xolasa. Lekin egizaydi kim olsa mazza qiladi. Egizay emas, qo'shilganlar. Uchta molli yo'q qolasiz. Ana, buni ham sog'ilyapti. Ko'vish qaytarib turibdi, buni hammasi agilar. Beg'amlikcha. Yaxshi. Men o'zi sog'olmandira, sal professorlar bizdanmi? Dam basomali. Dam bo'lsa tushmaydi. Tushmaydi, nega ichga tushadi? Mana ko'zini qara. Turuğunu soğuk tutsa bir lan. Ya ben o yuvaş eken bu yani. Kovuş kata turuş ne kadar yani. Sigir bu da cünce de olay. Bizim mesle en asası garantiyası var. 5-6 litre en asası garantiyası var. Üyünü koru adresi anık. Ayıbı bosa kaytar oladı. Bazarda hazır köpçülük başka rayonda bosa başka rayonga bar satı var yaptı. Bu şapın onu tapal mıyız? Ayıbı bar malları. Şuna kayan, şuna kahvalatın bol yaptı. Hemen yenmez. Şuna kayan çıkıp bol yaptı. Ayıbı bar başka cahaya kalıp çıkıp satıp. Bu şapın yok. 3 gün 4 günde tanal olur ama havada olmayız. Tanal olur. Sağ da kalırsa. Bir hafta gebir var. Bir hafta 10 gün yerinde benim benim. Ben yemez. Özü belirlenen var. 2 gün de belirlenen. 1 gün de belirlenen var. Tepe adı sözler diye bilmiyor kadar. Yemedi onu. Onu yani baraka kılıçta kilişesi de satken odamız buna. Ha, kümüngül tokmaya. O hani cevap ve alda bu yoluş bas değil mi sen? Doğru. Şimdi sık kili yaptı. Hakkı olan burada. Doğru. Onu baraka kılıçta kiliş olaz. Lekir çünkü de bir sot yaptı. Kuda o yüksün. Haydi bacar o bu yayın. Ben dersin o bu gene var. Gecesi beraber çıkar gelin. Sot değil mi sen kaldı? Baraka tapsın. O genel sot genel berek hiç kaçan normal maskeleri de ki o şimdi hareket bulardı. Telefonu götür ben akırın ya. Numarayı zeyt ya bu bakır ki. 90'lik. 277. 35.00. Telefon kıl orası akiler. Ben de akiler ki telefonla alakalı zararsa çüm var mıyım akiler. Ha telefondan bak. Baka telegramda yazdılar çünmeydi fakat ne yazıyorlar? Galatasaray yazıyorlar. Alalım yok onu şey yaptı oraya. Mesela çün var mı telefonda? Yani o nakısı gelmişim. Rastasını kılıyorum da oğlum. Doğru. Gela şu sağ boylar işler inge almad hemen işler inge çorbası yolla bara gebesin. Telefon kılıp kilo dostu grupbalar ge patrisi takılıp kolla kuatla durasın. Salam oldu böyle. Akamız önce okuşta bilişmeyi deki yazmayılar. Asasın telegramda yazıyordu. Galatasaray'da şeyler de iş yaptı. Xudo xolasa chiroyli qilib narxlarni tushirib berishadi. Sog' bo'linglar. Abu Bakr aka obunachilarga arzon qilib bering aka. Ha, yo'lida qilib beramiz aka. Xudo xolasa aka qimmat atilgan. Xudo xolasa tushib beramiz. Yo'lida qilib kelishtirib beramiz aka. Ya, rahmat aka. Ishlaringiz yomad aka. Sog' bo'linglar.